Yurtumuzda neonatal xirurgiya maktabi yaratilmoqda. Endi vazni 800-900 gram bo'lgan chaqaloqlarda ham jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish mumkin bo'ldi. Buning uchun soha mutaxassislarini ham tayyorlashga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Neonatal xirurgiya o'quv davolash metodik markazida yo'lga qo'yilgan yangi tajriba haqida Azizaxon Ilyosxonova so'z yuritadi. Tasvirlarda ko'rinib turgan bino Respublika Perinatal Markazi qoshidagi Respublika Neonatal Xirurgiya o'quv davolash metodik markazi. Bu yerda endigina dunyoga kelgan chaqaloqlardan to 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda jarrohlik operatsiyalari o'tkaziladi. Bundan 20 yil avval O'zbekistonda jarrohlik amaliyotidan so'ng chaqaloqlarning bor yo'g'i 10-15% yashab qolgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 94.6% ga yetdi. Muvaffaqiyatli davolash choralari amalga oshirilayotganiga esa albatta shifokorlarning tajribasi oshib borgani, xalqaro hamkorlik kengaygani va ilmiy izlanishlar soni ortgani xizmat qilmoqda. Professor Baxtiyor Ergashev bu ishlarga rahbarlik qilib kelmoqda. Faqatgina chaqaloqlarda tug'ma emas, balki ortirilgan xirurgik kasalliklar ham bor. Ularga ham shu yordam ko'rsatiladi neonatal xirurgiyada. Butun dunyoda tug'ilayotgan chaqaloqlarning 4-6%da turli xil a'zolarni tug'ma anomaliyalari uchraydi. Demek bundan kelib chiqadiki, bir yilda O'zbekistonda 800-820 mingta bola tug'iladi. Shundan shu qancha nuqsonli bolalar tug'ilishini ehtimolini hisoblab chiqish qiyin emas. Bolalarda tug'ma nuqson yuzaga kelishiga sabablar ko'p. O'zbek homilador ayollarning shamollashi, haddan tashqari og'ir ish qilishi va yetarlicha dam olmasligi ham bunday vaziyatlarni yuzaga chiqarmoqda. Tug'ma anomaliyalar strukturasi eng ko'p uchraydigan anomaliyalar bu oshqozon ichak trakti anomaliyalari. Ular 35% tashkil qiladi. Ikkinchi o'rinda urologik anomaliyalar, bular 30% va qolgan anomaliyalar qolganlarni tashkil qiladi. Markazda hozirda hatto 800 gram vazn bilan muddatidan avval tug'ilgan bolalar ham davolanmoqda. Demak, chaqaloqlar xirurgiyasida yana alohida bir yo'nalish bu muddatdan oldin tug'ilgan chaqaloqlar xirurgiyasi. Bu juda ham murakkab soha. Chaqaloqlarda eng ko'p uchraydigan kasallik bu nekrotik entrakalit deymiz. Yani ichaklarni devorida yara paydo bo'lishi va bu yara ichaklar devorini teshib chiqishi natijasida qorin bo'shlig'iga axlat tushadi va bolada peritonit belgilari rivojlanadi. Bu demak bolani hayotiga xavf soladigan holat hisoblanadi va bu kasallik asosan shu muddatidan oldin tug'ilgan chaqaloqlarda uchraydi. 700 gram, 800 gram, 900 gram 1 kilo, 100 gramli bolada bu kasallik rivojlanishi xavfi juda katta. Respublika neonatal xirurgiya o'quv davolash metodik markazida yangi tajriba yo'lga qo'yildi. Xirurgiya bo'limining o'zida intensiv palata tashkil etildi. Bu xonaga chaqaloqlar operatsiyadan oldin ham, keyin ham yotqiziladi. Odatda jarroh operatsiyadan keyin bemorni reanimatolog shifokorga topshirgach, uning keyingi ahvolidan bexabar qolardi. Endi esa har bir jarroh chaqaloqning operatsiya oldi va operatsiyadan keyingi muolajalargacha bo'lgan jarayonni intensiv palatada o'zi nazorat qiladi. Ushbu palatada doim hamshiralar xizmat qiladi va video kuzatuv kameralari ishlab turadi. Chaqaloqimiz, demak, egizakni bittasi, demak, chaqaloqlik davrida o'sha muddatdan oldin hayotga kelgan va chaqaloqlik davrida o'sha hayotini 15-20 kunlarda bu yerda nekrotizirish, ya'ni nekrotik entrakalit degan kasallik rivojlanib, ichakni yorilishiga va peritonitga sabab bo'ldi. Shuning uchun biz bu bemorni olib operatsiya qildik va hozir bunga bu bemorga men aytaman, o'sha stoma qo'yganmiz. Demak, bemor hozir ovqatlanyapti, ancha o'ziga kelib qoldi. Bu bemorimiz endi keyingi etap operatsiyasini 1.5 oy, 2 oydan keyin qilamiz va hozircha shu stomasi bilan uyga ruxsat berishga tayyorgarlik ko'rilyapti.